bo'layotgan tetkidan boshlanishdan 5-10 soniya avval bor e'tiborimizni mana bu narsalarga qaratib turamiz. Birinchi bo'lib to'rtta suratni joyini aniqlaysiz. Misol uchun birinchisi ishxona ekan, ikkinchisi qandaydir markaz ekan, kompyuterni olib borib ko'rsatiladigan markaz ekan. Uchinchisi savdo markaziga o'xshab turibdi, ya'ni kompyuterlar terib qo'yilgan savdo bo'layotgan, kompyuter oldi sotisi bo'layotgan joyga o'xshaydi. To'rtinchisi esa kafega o'xshab turibdi. Birinchi bo'lib bu yer joy qayerligini ajratib olishingiz kerak.